assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari kanalimizga xush kelibsizlar hozirgi videoda birgalikda hammaga tanish bo'lgan paxla va shirinligini tayyorlaymiz judayam oson usulda agar kanalimizda mehmon bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'lishni unutmang shuningdek yangi videolar chiqsa o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying va albatta videolarimiz yoqayotgan bo'lsa layk tugmachasini ham bosib qo'ying shu bilan bizga kanalimizni rivojlanishiga judayam katta hissangizni qo'shgan bo'lasiz ana endi ishimizni boshlaymiz buning uchun bizga 300 yuz un kerak bo'ladi va 200 yuz gram saryog' kerak bo'ladi saryog'ni un bilan uqalab olamiz biz ishlatgan saryog' xona haroratidagi agar muzlatilgan bo'lsa qirg'ichdan o'tkazib bu uqalab olsan ham bo'ladi endi tuxumni oqidan sarig'ini ajratib olishimiz kerak bo'ladi oqini alohida idishga sarig'ini unli massamizga solamiz idishimizga 5 dona tuxum noqini solamiz unli massamizga xamir qorishi uchun 4 dona tuxumni sarig'idan faydanan foydalanamiz 1 dona tuxumni sarig'ini alohida idishga solib bir chetga surib turamiz Pahlavani ustiga surkash uchun kerak bo'ladi tuxum noqini холодilьnikka solib turamiz endi xamir qorishni boshlaymiz tuxumni sarig'ini ustidan ozgina tuz sachib yaxshilab aralashtiramiz tuzlari erib ketgunicha va yumshoq ham emas qattiq ham emas o'rtacha xamir qoramiz yumshoq bo'lib ketishi kerak emas keragidan ozgina qattiqroq bo'lib ketsa hech narsa qilmaydi bo'laveradi tayyor bo'lgan xamirimizni uch bo'lakka bo'lib zuvalachalarga aylantirib холодильникka besh yoki o'n daqiqaga solib turamiz 10 daqiqadan so'ng xamirimizni bitta zuvalasini olib qolganini yana холодильникka solib qo'yamiz Yuqqa qilib yoyib olamizxamirimizni yuqqa qilib yoyib oldik Xohlasangiz ozgina qalinroq qilib yoyishinglar mumkin bu yog'i xohishingizga havola yoyib olgan xamirimizni vilka yordamida kezib chiqamiz ishib qolmasligi uchun va oldindan qizdirilgan duxovkada 120 darajada 8-10 daqiqa davomida pishirib olamiz mana shunaqa chala pishsa yetarli endi sovutgani qo'yib qo'yamiz qolgan zuvalachalarimizni ham olib xuddi shu holatda yupqa qilib yoki o'zinglar xohishingizga qarab qalaroq qilib yoyib tayyorlab olamiz mana birinchi zuvalachamizni yoyib alohida idishga solib qo'ydim ikkinchi zuvalachamizni ham yoyib olyapman bu tevasi bilan pasi bo'ladi albatta o'rtasidan ko'ra tevasi bilan pasi ozgina kattaroq bo'lgani yaxshiroq xolodilnikka yopib qo'ygan tuxumnoqini olib mikser yoki blender yordamida oppoq ko'pik peni holatiga kelgunicha urib olamiz oppoq ko'pik holatiga kelgandan so'ng 1 stakan shakarni oz az ozdan solib shakarlar erib ketgunicha yaxshilab aralashtiramiz tuxumnoqi bilan shakarni yaxshilab aralashtirib oldik mana bezaimiz tayyor bo'ldi to'ntarganda ham oqmaydigan holatga keldi endi ichiga soladigan nachinkalarni tayyorlab olamiz buning uchun men yong'oq bilan mayizdan foydalandim ikki yuz ellik gramm yoki ikki yuz gramm yong'oq yong'oqni ikkiga bo'lib olamiz butun butunlarini yigirma beshtacha ajratib qo'ydim tevasiga qo'yish uchun ichiga solish uchun yong'oqlarni ozgina maydalab oldim endi tuxumni no oqiga to'rg'ab olgan yong'og'imizni va 150 g mayiz solib yaxshilab aralashtirib olamiz albatta mayiz yong'og'ini miqdorini o'zinglar xohishinglarga qarab qo'shaasizlar mana nacчinkamiz tayyor bo'ldi endi oldindan yoyib olgan xamirimizni bir qavatdan listga solib nachinkamiz yarmini solib bir tekis qilib tekislab olamiz tekislab olganimizdan so'ng ustidan oldindan pishirib sovutib olgan xamirimizni solamiz va qolgan nachinkamizni ham solib buni ustini ham bir tekis qilib tekislab olamiz tekislab bo'lganimizdan so'ng ustidan oxirgi xamirimizni qo'yib chetlarini shunaqa qilib chimdib chiqamiz yoki vilka yordamida ezib chiqsanglar ham bo'ladi va oldindan olib qo'ygan tuxumni sarig'ini hammasini ustidan surkab chiqamiz surkab chiqqanimizdan so'ng pichoq yordamida oxiriga va boshiga yetkazmasdan kesib chiqamiz o'rtasini tagini ham kesib tashlash shart emas ustilari ichlaridagi bezeklari pishishi uchun shunaqa qilib kesib olamiz tagiga yetkazmasdan va xamirni chetlariga yetkizmasdan kesib olamiz kesib olgan xamirimizni bo'laklarini ustiga har bittasiga yong'oq qo'yib chiqamiz va oldindan qizdirilgan duxovkada bir yuz yigirma darajada yigirma besh o'ttiz minut davomida pishirib olamiz pishishiga o'n minut qolganda siropini tayyorlab olamiz buni uchun bizga bir yuz ellik gramm shakar kerak bo'ladi va o'ttiz milligram suv kerak bo'ladi qaynagan suv shakarlar erib ketguncha aralashtiramiz shakarlari erib bo'lgandan so'ng shunaqa siropimiz qaynashni boshlagandan so'ng bir osh qoshiq asal solib asallari erib ketguncha yaxshilab aralashtirib olamiz shunaqa ko'pik bo'lib ketadi xavotir olmanglar keyin gazni olganimizdan keyin ko'piklari o'zi asta sekin o'ziga qaytadi mana paxlavamiz ham pishib chiqdi bizda yigirma besh minut davomida pishdi endi paxlavamizni kesilgan joylaridan yaxshilab kesib olamiz va paxlavamiz issiqligida ham issiqligida siropimizni paxlavani ustidan quyib chiqamiz shunda suvlarini yaxshiroq tortib oladi mazasiga maza kiradi agar ustidan sirop quyishni xohlamasanglar tuxumnoqini ko'pirtirayotganda shakarini ko'proq qo'shasizlar shunda sirop qo'yishni ham hojati qolmaydi o'ylaymanki bu qaması, yəngi yəngi video ham sizlarga foydali bo'ladi deb ko'rib juda ham oz mahsulot ketadi va juda ham oson tayyorlanadi agar video yoqqan bo'lsa do'stlaringa ham ulashihiani so'rardim sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha xayr allohga omonat bo'linglar